السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bugün biz sahabalar tarihlerden, hayatlardan o'rganadiganimiz Abdulloh ibn Abi Bakr Siddiq roziyallohu anhu maning hayotlari. Bu kishi Abu Bakr Siddiqning o'g'illari bo'ladilar, Abdulloh va Oyisha onamiz bilan ona bir, ya'ni ota bir aka singil bo'ladilar. Asmo binti Abu Bakr bilan ona bir, ya'ni tug'ishgan akasi bo'ladi Asmo binti Abu Bakrni. Abu Bakr Siddiqni hammamiz taniymiz. Rasulullohdan keyingi ummatdagi birinchi shaxs bu kishi. Bu kishi Abdulloh Rasulullohni o'g'illari bo'ladi. Bu kishi yoshligidan o'sha Abu Bakr Siddiq islomga kirgandan boshlab islomdagi kishilardan va oila islomda bo'lgan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ning oilasi o'zi islomiy oila. Bu kishini oilasi Rasulullohga xizmat qilgan, dinga xizmat qilgan oila hisoblanadi. Biz bu kishidan oldin masalan Ummu Rumonni tarixini gapirdik. Abu Bakr Siddiqni boshqa ayollari, ya'ni Oysha onamizning onalari haqida. U kishi ham bu farzandlari ham hammalari Rasulullohning xizmatida bo'lgan. Shuni bir dalili Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiq bilan birga hijrat qilganlar. Hijrat tarixida ma'lumki Rasululloh Abu Bakr bilan Savr tog'iga chiqib ketganlar. Savr tog'i masalan tushuntirsak, mana shu Makka bo'lsa, Madina bu tarafda bo'lsa, Madinaga ketishlari aniq bo'lgan endi. Ya'ni bilgan odamlar agar ketsa Madinaga ketadi. Chunki sahobalar ulardan oldin hammasi Madinaga ketgan. Lekin Rasulullohni ya'ni ketishidan ular ehtiyot qilib turgan. Hatto o'ldiramiz deyishgacha borishganda Rasululloh hijrat qilamiz deb Abu Bakr Siddiq bilan kelishib chiqqanlarida Madina bu yoqda tarafda bo'lsa, Savr tog'i bu yoqda. Savr tog'iga chiqib ketishgan. Borib Savr tog'ida g'or bor, Savr g'ori deyiladi, bir balandroqda. O'sha g'orga kirib, o'sha yerda berkinib 3 kun yotganlar. O'sha 3 kunda ichida ulardan o'g'illari Abdulloh xabar olib turgan. Endi bilingki, Rasulullohni Abu Bakr ikkalasini boshlariga 100 ta tuya va'da qilingan. Quraysh birdan e'lon qilganki, kim agar ularni tirigi yo o'ligini ko'rsatsa, 100 ta tuya beramiz degan. Odamlar 100 ta tuya uchun izg'ib hamma izlagan. Makka ahli hamma joyga ot chopar yuborib Rasulullohni izlashgan. Ana shunday paytda Abu Bakrning o'g'illari butun oilasi bundan xabardor bo'lgan. Qizlari Asmo ham va o'g'illari va hattoki u kishini xizmatchilari Amr ibn Fahira roziyallohu anhu Abu Bakr Siddiqni mavlosi bo'ladilar. U kishi qo'ylarini boqib xizmatini qilib yurardilar. O'sha ham butun oila xabardor bo'lgan. Shunchalik Abu Bakrning oilasi o'zi bir islomiy farosatlik oila, bir Alloh bergan bir oila bo'lgan ekan. Abu Bakr bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nimada g'orda yotganlarida kunduzi bo'layotgan xabarlarni hammasini Abdulloh eshitib, kechasi bo'lganda g'orga borib turib, Rasululloh Abu Bakr bilan birga tunab bo'lgan voqealarni gapirib berar ekan. Bu kishi ketganda Amr ibn Fahira qo'ylarni boqib yurib, u kishining izidan qo'ylarni haydar ekan. Izni o'chirib yuborar ekan. Keyin ertalab tong sahardan tushib kelgan paytda yana izidan qo'yar haydar ekan bu kishi. Shu bilan izi uchib ketar ekan. Qo'ylarni olib borib turib, Abu Bakr bilan Rasulullohga qo'ylarni sog'ib sutlardan ichib, o'sha yerda 3 kun o'sha joyda turganlar. 3 kun, 3 kundan keyin ular bir yo'l boshlovchi arabga ijaraga olib, uni 2 ta tuyani berib qo'yishgan, Makkani Madinaga ketayotgan bir joyda ko'rishamiz deb, o'sha 3 kundan keyin o'sha joyga borib turasan deyishgan va 3 kundan keyin o'sha joyga borib, keyin tuyalarga minib Madinaga qarab hijrat qilib ketishgan. Bu hijrat tarixi, ya'ni hijratni alohida bir darslari, hijrat tarixidan, siyratidan oladigan bizning ta'limotlarimiz bor. Xullas, Abdulloh ibn Abu Bakr roziyallohu anhu mana shunday bir Rasululloh bilan otalari Abu Bakr Siddiqqa hijratda eng muhim joyda turib bergan odamlardan. Eng muhim joyda. Hatto qizlari 3-chi kuni ular ketish paytlarida uydan ozuqa, u narsalar, yegulik narsalarini solib, to'rvaga solib olib borgan ekan. Lekin og'zini baylaydigan narsa esdan chiqib ketgan ekan. O'shanda belvoqlarini olib turib, yirtib ikkiga bo'lib, ikkita nimani baylab, og'izlarini baylab iladigan ip qilib bergan. O'shanda keyin zotinni taqayin deb Asmo binti Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu mani laqablari zotinni taqayin, ya'ni ikkita nitoq, ikkita belbog' sohibasi deb laqablarni qo'ygan. Abdulloh ibn Abu Bakr roziyallohu anhu mani yana bir holatlardan, tarixiy holatlardan, u kishi Otika degan bir juda chiroyli bir ayolga uylangan ekanlar. Shu bilan ko'proq shunga berilib qolgan ekan. Ko'p ishlari ham qolib ketgan. Shunda Abu Bakr Siddiq taloqqa degan ekan. Sen ishing qolib ketdi bu ayolda deb turib, ko'p yaxshilikdan quruq qolib ketyapsan. Taloqqa deganda otalarini bir og'iz gapi bilan taloqqa qo'rgan ekan.
yaxshi ko'rgan ayolini taloq qilgan ekan. Keyin taloq qilgandan keyin o'zlarini qalbi bir nima bo'lib qolgan ekan, ayoliga juda bog'lanib qolgan, yaxshi ko'rgan ayolini, unga atab bir she'rlar yozgan ekan. Joya keltirib, men shuni taloq qildim, hech hayotimda bunaqa holatga uchramagandim, u bu degan gaplarni yozganda Abu Bakr uni gaplarini eshitib turib, rahmi kelib turib, qaytarib olgan xotiningni degan ekanlar. Keyin qaytarib olib, shu bilan yashab, bu kishi Abdulloh vafot etganda xotini o'sha bo'lgan, ya'ni shu xotini bo'lgan holatda vafot etgan ekanlar. Bu kishini vafot etish voqeasi o'sha Toifni qamal qilingan paytda, Makka fathidan keyin Toifni qamal qilingan paytda bir daydi o'q chiqib kelib turib, bu kishini oyog'iga sanchilar ekan. O'sha bilan jarohatlanib qolib, mana shu nima bilan jarohati bilan hozir oyog'iga dedim, umuman qayerga nima aytilmagan, o'sha o'q sanchilgan va o'q joyi bitib ketgan ekan. Keyinchalik ancha vaqtdan keyin o'sha joyi nima qilib yorilib ketib, shu bilan vafot etgan ekanlar. Alloh rozi bo'lsin u kishidan. 11 hijriy sanada otalarini xilofat davrida, Abu Bakr Siddiqni xalifalik davrida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan 40 kun keyin ya'ni vafot etgan ekanlar 11 sanada. Bu kishini qabrga Umar roziyallohu anhu qo'ygan ekanlar. Umar va Tolha, Abdurrahmon ibn Abi Bakr, ya'ni ukalari Abdurrahmon billalashib qo'ygan ekan. Bu kishini Toifda shahidlardan deb sanalgan ekan. Toifda shahidlardan. Alloh rozi bo'lsin bu kishilardan. Ya'ni Abdullohni eng katta nimasi, obro'lik bir holatlardan biri Abu Bakrning o'g'li bo'lganligi. Rasululloh bilan Abu Bakrni eng nimada hijratda ketishdagi holatida xizmat qilib turganliklari va bundan boshqa hamma holatlarda Rasulullohni yonida turganliklari, islomga eng birinchi kirganliklari, Alloh rozi bo'lsin bulardan, Qur'onda maqtalingan odamlar bular. Was-sabiqunal avvaluna minal muhajirin val ansor, muhojir va ansorlarni eng avval islomga kirganlari, Alloh taolo ulardan rozi bo'ldi, ular ham Allohdan rozi bo'ldi deyilgan odamlardan bo'ladi bular. Alloh subhanahu va taolo mana shunday fozil kishilar bilan hammamizni firdavs jannatlarida birga qilsin. Allohumma amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.